Zakaz kelsa beraverasizlarmi? Zakaz bersa, ha, yasa. Ha, qancha taxminan narxini bilaylik. Jigulini korobkasini qo'yib ana qilishibdi, foydalanishibdi i rollar gidravlika do'stlar. Kuchiga ega. 16 ot kuchiga ega, o'shasini aytayapman. 16 ta ot kuchiga ega. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Sizlar bilan Eldar Xoldor YouTube'dagi Eldar Adoz kanali. Bir joyga keldik, Andijon shahriga keldik, Asakaga. Akalarimizda mana bunday bir ajoyib matoh bor ekan, bu kvadratsikl deymizmi, buni traktor deymizmi, hayronman. Qishloq xo'jaligi uchun o'sha botib qoladigan yerlarda yurib, haydab yoki yuk tortib yurish uchun juda zo'r narsa ekan. Men ko'rib, shaxsan o'zim yoqib qoldi, chunki akalar qilgan ish bor-ku, xitoyliklar xijolat. Ishonaveringlar, xitoyliklar xijolat. Buni hozir videoni boshida ko'rganlaringizni aytib yurib, harakatlanib yuradi. Endi bu nimalar qo'yilgan, shu sizlarga tanishtirib o'tamiz. Balonlari qishloq xo'jalikdagi katta donasi 1 milliondanmi tushibdi. Kapotlari moshina chiqqan. Ona dinamo. Dinamo bor. Kardan ular traktorni kardani bo'ladi-ku, o'shanaqa bundan foydalansa ham bo'ladi. Doim aylanib turadi. Soatiga 1 litrmi buni rasxodi? Soatiga 1 litr. 4 ta skorili. Kelinglar, korobkani ko'rsatamiz. Jigulini korobkasini qo'yib ana qilishibdi, foydalanishibdi i rollar gidravlika do'stlar. Gidravlika. Yurishini ham ko'rsatib beraman. Yurishni ham albatta hozir video davomida sizga ko'rsatamiz. Burilishga kelsak, mana shu qismidan belidan bukilib burilyapti. Nimaga belidan bukilib burilyapti? Balonni o'zini burish uchun balonni baroqqa surish kerak. Xullas, bu keng bo'ladi. Ixtisoslashgan. Ha, ixtisoslashgan. Ya'ni tor joylarda, noqulay joylarda yaxshi yengil harakatlanish uchun mana shunaqa yechimga kelishibdi. Men ko'rib qoyil tan berdim. 4 ta skorosni aytib o'tganimizdek, bu tushib chiqadi. Olmachulab qo'ysangiz, tushib chiqadi, yerda haydab ketaveradi. Orqamiz Moskvichniki. Orqamiz yaqinroq ko'rsating. Moskvichda orqamizdan foydalanishibdi akalar. Kaltaytirilgan. Ikkita yonini kesib tashlagan-a? Yo, o'zi uziladigan joyda bo'ladi. Yo'q. Kesib tashlagan. Xuddi shunday. Mana nimani bachoqga? Bu gidravlikski bachoq shu. Masla. Masla. Shu rollarga, gidravlikaga shu yerdan zapravkasi. Bu nima ABS-kimi bu? Bu ABS tormozdi. ABS tormozlari bor mana. Ko'rib turibsizlar. Qoyil aka, men ko'rib qatdim, tan berdim. Xitoyliklar xijolat. 16 ta ot kuchiga ega. 16 ot kuchiga ega, o'shasini aytayapman. 16 ta ot kuchiga ega. Qoyil. Buni zakaz kelsa beraverasizlarmi? Zakaz bersa, ha, yasa. Qancha taxminan narxini bilaylik? Endi taxminan 20 millionlar atrofida bo'ladi. Bitaradi? O'sha xuddi mayda soatiga 1 litr rasxod qilib turib ish bajaraveradigan qilib. Endi hozir bu yana chala ishlari bor, 100% hali tugatilmagan. Bu radiatorlar bunga kerak emas. To'g'ri, so'ra, manoni o'zida bo'ladi. Tayyorlari sotilib ketib qoldi hozir. Ha? O'ni debdi, meni buni bolasi ham bor ekan, o'ni deb turibdi. Buncha mazasi yo'q o'xshayapti. O'zi ham masalan, chaqaga qaraymiz. Hozir buni mana vakillar o'zlar ko'rsatib berishadi. Vakistan chiqmasin, shunday qoyil ona, qoyil qolish kerak, sizlardan chapaych oladi-yu san'atkorga. Like bo'lsa, hamma ko'radi. Traktori. Zo'r. Bu ham ishlab chiqarilgan chiqdi. Bravo. Travizbon. Sekiro hadi.
bo'ldi. Boyagicha. Buni esimda yo'q. Ay, omoch bo'lsa haydab ketaverar ekan hozir. Ozgina talab qilgan. Bir yo'l haydab ketsa. Hozir ham talab qilgan. Talab qilgan. Boyagicha. Bu yerda.